Mana shu Qamashi tumanining tog'da Qiziltom degan qishlog'i bor. Havosi so'lim. O'sha yerga, o'sha atrofiga jahonga tanilgan Maydanak degan observatoriya bor. Endi sayyohlar boradigan zona bo'lyapti. O'sha Qiziltomga, o'sha havosi so'lim qishloqqa atab bir she'r yozganman, shuni e'tiboringizga yana havola qilib o'qib bermoqchiman. Qiziltomga tashrif. Maydanak o'ridan pastga enamiz, mashina to'xtaydi, ozroq tinamiz, havo salqinligin darrov bilamiz, kattavar so'rini hech ko'rganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Bir yog'i O'g'irtosh, bir yog'i Jo'sha, bir yoq Tuyachiqul, Ko'ksoy bu o'sha, bilsangiz bu joylar jannatdek go'sha, gurilloq tagida hech turganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Endi Qiziltomga kirib boramiz, mashinadan tushib yurib boramiz, qishloq odamiga uchrab qolamiz, qo'y echki qatig'in hech ichganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Mo'jaz maktabida berilar ta'lim, yoshlarga dars berar Ergash muallim, yonada qo'ylarni boqayotgan kim? Tog'ning tandir go'shtin yeb ko'rganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Adirda kiyik o't rayhoni bordir, olqor don qo'shilgan ayroni bordir, Tursoat oqsoqol kayvoni bordir, daraga baliqqa hech borganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Ming yillik archalar iforin sochar, kakliklar sayrashib ko'ngilni ochar, qishloq ikki daryo suvini ichar, shifobaxsh Usqatni siz bilganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Kamarga chiqsang sen vahming keladi, goho yoshlikdagi shaxting keladi, daralar tarixdan so'zlab beradi, tog'larda piyoda hech yurganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Ko'pkari to'ylarni sevadigan el, nomardni yoqtirmas quvadigan el, xushta'm kartoshkani ekadigan el, mo'miyo zanjabil hech ko'rganmisiz? O'zi Qiziltomga bir kelganmisiz? Mirishkor tumani, Elobod qishlog'idan Dilshod Said.